Akalar, kenajonlar, yangi partiya чищенный imiz keldi. Hozir sifatini ko'rib baho beramiz. Fayzulloni joyidamiz. Aka, keling, pastroq tushiraylik buni. Pastga tushiraylik buni. Bo'l. Jigar, pastga oling. Qani? Bismillah deymiz. Sekin sifatini ko'ringlar, oching aka. Muzlari bilan juda ham ideal kelibdi. Operator yaqinroqdan ko'rsatasiz. Qani, oling. Oching. Sifatini ham bitta yulingni ko'rsating aka. Bering. Xo'p. 6 tali ekan, sifati juda ham zo'r, ideal bo'ladi. Fayzulloni o'zini ko'rsatib o'tiraman. Ey, Fayzullo, nechi pul jigar? Buni bugun 700 ming qo'yamiz. 700 ming Ha, bo'lishimi? 700 ming so'm, ha. Оптом chi akalar, 700 ming so'm. Kenalar 700 ming so'm chiqdi. Mabodo ko'proq количество olaman deydigan bo'lsanglar, kelishadigan joyi bor. Adresni tushuntiramiz, aka. Food City bozoridamiz. Fura qatordan birinchi qator kirib o'ngga qarab yurasizlar. 102 ni tagida Atel taraf akalar, kenajonlar. Fayzini joyi sizlar 20 ta fura tushirib qo'ygan xullas. Like bosib, tarqatib qo'yinglar, charchamanglar. Food City'da.